Taniqli nemis muhandisi, avtomobilsozlik sanoatining kashofi Karl Friedrich Benz zamonaviy avtomobil ixtirochisi hisoblanadi. U dunyodagi birinchi benzinli dvigatel, akkumulyator, o't oldirish shamlari, akselerator, karburator, sцепление, tezlik uzatish qutisi, suv radiatori, xullas bir so'z bilan aytganda zamonaviy avtomobilning asosiy tarkibiy qismlari bilan ishlaydigan transport vositasiga patent olgan. Avtomobil sozlik tarixi davomida dunyodagi eng ko'p sotilgan avtomobil qaysi ekanligini hech o'ylab ko'rganmisiz? Demak, dunyodagi eng ko'p sotilgan avtomobil rusumi Toyota Corolla hisoblanadi. Bu rasman tan olingan bestseller avtomobildir. 1966-yildan beri ishlab chiqarilayotgan Toyota Corolla rusumli avtomobillar 55 yilda 45 milliondan ortiq nusxasi sotilgan. Yo'l harakat xavfsizligi bo'yicha Amerika sug'urta instituti passiv xavfsizlik sohasidagi yutuqlarini namoyish etish uchun ikki mashinani bir-biriga to'qnashtirib sinov o'tkazishdi. Avtomobillarning birinchisi 2009-yilda chiqarilgan Chevrolet Malibu va uning uzoq ajdodi 1959-yilgi Chevrolet Bel Air edi. Ushbu avtohalokat eski mashinaning xavfsizlik darajasi naqadar achinarli ekanligini ko'rsatadi. Chunki 1959-yilda avtomobillar kuzovning deformatsiya zonalari, xavfsizlik kamarlari va yostiqlari kabi tushunchalar bilan hech kim shug'ullanmagan. Umuman olganda, chiroy va go'zallik bu subyektiv bahodir. Shu sababdan Kerwow kompaniyasi avtomobillarning chiroyini baholash va eng chiroyli mashinani tanlash uchun mutaxassislarning subyektiv fikridan emas, ilm-fanning obyektiv qarashlaridan foydalanishga qaror qilishdi. Tadqiqotlar Fibonacci raqami yoki oltin nisbat yordamida amalga oshirildi. Mazkur nisbat obyektning ideal proporsiyalarini aniqlashga yordam beradi. Agar matematikaga chuqurlashmasak, biz faqat bir narsani aytishimiz mumkin. Oltin nisbat proporsiyalarga ega tasvirlar aksariyat hollarda inson ko'ziga chiroyli ko'rinadi. Demak, ushbu tadqiqot natijalariga ko'ra dunyodagi eng chiroyli mashina Ferrari Monza SP1 deb topildi. Kerwow bu xulosaga kelishi uchun so'nggi 70 yil ichida ishlab chiqarilgan 100 ta transport vositasini 14 ta oltin nisbat nuqtalari bilan o'lchab, Monza SP1 dizayni ushbu proporsiyaga eng yaqin ekanligini aniqladi. Juda kuchli va qimmat avtomobillar segmentida eng tezkor unvon uchun kurash qizg'in kechmoqda. SSC North America kompaniyasining Tuatara Hypercar'i o'tgan yilning oktyabr oyida tezlik bo'yicha yangi rekordni o'rnatgan edi. Avtostradaning 11 kilometrlik qismida Tuataraning maksimal tezligi dastlab soatiga 484 km, so'ngra esa 532 km ko'tarilgan. Rekord natija sifatida o'rtacha arifmetik tezlik soatiga 508.7 km olingan. Sayyoramizda taxminan 2 milliarddan oshiq avtomobil mavjud. Ularning aksariyati shunchaki manzilga yetishni osonlashtiruvchi transportdir. Ammo avtomobillarning orasida shundaylar ham borki, ularni noyob san'at asari deb hisoblash mumkin. Bunday transport vositalari qancha turadi deb o'ylaysiz? Bir nechta nusxada saqlanib qolgan, boy tarixga ega bo'lgan va kimoshdi savdosida eng yuqori narxga sotilgan eng qimmat avtomobil Ferrari 250 GTO hisoblanadi. 1962-yilgi Marilano Rosso kolleksiyasining afsonaviy avtomobili so'nggi kimoshdi savdosida 48.4 million dollarga sotildi. Bu dunyodagi eng qimmat avtomobildir. Agar biz qimmatbaho retro avtomobillarni hisobga olmasak, zamonaviy ishlab chiqarilayotgan dunyodagi eng qimmat mashina Bugatti'ning LeVeiture Noir rusumli avtomobilini hisoblash mumkin. Bugatti LeVeiture Noir kompaniyaning haqiqiy yuzi. U hozircha bor yo'g'i bitta nusxada chiqarilgan. Barcha soliqlarni hisobga olgan holda ushbu superkar uchun uning egasi 16,5 million yevro to'lagan. Bu taxminan 20 million dollarni tashkil etadi. Bugungi kunda avtomobil sozlik sanoati yangi rivojlanish bosqichiga ko'tarildi. Ishlab chiqaruvchilar o'zlarining mashinalarini nafaqat tezroq va ishonchli, balki yuqori texnologik, aqlli qilishga intilishmoqda. Demak, hozirda dunyodagi eng texnologik avtomobillar deb Tesla'ning Model S va Model X elektromobillarini aytish mumkin. Chunki aynan bu mashinalarda zamonamizning eng ilg'or texnologiyalari qo'llaniladi. Tesla avtomobillarining saloni aksariyat ishlab chiqaruvchilarning haddan tashqari yuklangan interyerlari fonida minimalistik ko'rinishga ega. Bu ishlab chiqarish avtomobilga emas, balki ko'proq konsept karning ichki qismiga o'xshaydi.
hech qanday ortiqcha narsa yo'q. Faqat rul, undagi joystick va tugmalar, pedallar va 17 dyumli planshet bilan jihozlangan. Uning yordamida elektromobilning barcha funksiyalarini boshqarish mumkin. Bundan tashqari avtomobilga smartfondagi dastur yordamida ayrim ko'rsatmalar bersa bo'ladi. Aynan shu sabablarga ko'ra mashina haqli ravishda eng yuqori texnologik avtomobil hisoblanadi. Avtomobilning ekspluatatsiya xarajatlarining muhim jihatlaridan biri bu yoqilg'i tejamkorligidir. Shubhasiz, agar siz eng kam yoqilg'i sarflaydigan avtomobilni boshqarishni istasangiz, albatta elektrokar olishingiz kerak bo'ladi. Bugungi kunda dunyodagi eng energiya tejamkor elektrokar bu Koreyaning Hyundai Ioniq elektrik sedanidir. U har 100 km masofaga akkumulyator zaradining atigi 9.1, 12.4 kWh quvvatini sarflaydi. Agar elektrokarlarni hisobga olmasak, u holda eng tejamkor avtomobillar bu gibrid avtomobillardir. Ammo gibrid avtomobillar orasida ham Hyundai Ioniqning gibrid turi hozirda eng tejamkor hisoblanmoqda. Avtomobil shaharda 100 kilometrga 4.13 litr, uzoq yo'llarga esa bor yo'g'i 3.99 litr yoqilg'i sarflar ekan. Yoqilg'i sarflanishi eng yuqori bo'lgan avtomobil esa Bentley Meteor hisoblanadi. U 100 km masofaga aql bovar qilmas 117 litr benzin sarf qilar ekan. Ushbu avtomobil 2-chi jahon urushidan oldin ishlab chiqarilgan va avtopoygalarda ishtirok etish uchun mo'ljallangan edi. Qizig'i shundaki, ushbu avtomobillar Meteor qiruvchi samolyotlarning 12 silindrli dvigatellari bilan jihozlangan ekan. Avtoulovlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, u holda yoqilg'i sarfi eng yuqori avtomobillar orasida Bugatti Veyron yetakchilik qiladi. Ushbu mashinaning shahardagi harakatlanish yoqilg'i sarfi har 100 kilometrga o'rtacha 40 litr, uzoq masofaga esa 14.7 litrni tashkil etadi. Ammo agar Veyron maksimal tezlikda, ya'ni soatiga 400 km tezlikda harakatlansa, u holda avtomobilning ishtahasi bir necha barobar ko'payib, har 100 kilometrga 100 litrni tashkil etishi mumkin. Ma'lumki, 4 g'ildirakli transport vositasining eng muhim omillaridan biri uning xavfsizligidir. Shuning uchun ko'pgina avtoulov ishlab chiqaruvchilari o'zlarining avtomobillarining ishonchliligi va xavfsizligini birinchi o'ringa qo'yadilar. Undan keyin dizayn, ergonomika, tezlik va boshqalarga e'tibor qaratiladi. Shuning uchun bugungi kunda ko'pgina maxsus idoralar qaysi mashina eng xavfsiz va eng ishonchli ekanligi doimiy baholanib kelinadi. Ular orasida Amerikaning EEHS va Yevropaning Euro NCAP agentliklari tomonidan har yili tuzilgan reyting eng obyektiv hisoblanadi. Ushbu agentliklar bir qancha sinovlar o'tkazib, eng xavfsiz avtomobilni bugungi kunda Genesis G80 ekanligini aniqlashdi. Mutaxassislar simulyatsiya qilingan baxtsiz hodisalarning barcha ssenariylarida haydovchi va yo'lovchilarning himoyasi yuqori darajada ekanligi va avtomobil barcha xavfsizlik talablariga javob berishini qayd etishdi. Eng xavfli mashinani aytadigan bo'lsak, afsuski men bu haqida aniq ma'lumot topa olmadim. Sababi turli statistika agentliklar bu masalada har xil ma'lumotlarni keltirishadi. Ammo bu reytinglarning ko'p hollarida Fiat Punto, Kia Rio, Ford Ka, Mitsubishi Mirage avtomobillarini ko'rish mumkin. Shuni aytib o'tish lozimki, ishlab chiqarilgan mashina qanchalik yangi bo'lsa, u shuncha xavfsizroq bo'ladi. Chunki yil sayin avtoulovlar soni ko'payib, yo'l transport hodisalari soni oshayotgan bo'lsa ham, halok bo'lganlar nisbati yildan yilga kamayib borayotganligining tendensiyasini ko'rish mumkin.